Assalomu alaykum, do'stlar. Minaki, bugun terma travertinni ko'rsatib o'tib ketdik deb kelib edik. Bunday bosilgan jarayoni: ost betini сетка ketadi, mınovga шуруп qatadi. Міне, мынандай болып шуруп қатылады. Термо травертиніміздің бұяғы пенопласты 3 санты болады, бұяқ беті 1 санты болады термо травертиннің өзі. Usta akalarimiz, мінекей, мына тонкілерден ішеміз дейді. Мынадай кафелап берсеңіз, кафелдан басып беріп кетеді. Телефон номер міне, pastda turibdi, agar videoning pastida turibdi, shunga звонок qilib so'rasha berasizlar. Baholarni aytib o'tadigan bo'lsak, 70 minglik bor, 120 minglik, 140 minglik bor, uch turlisi bor. Міне, мына термотравертиннің өздері usta akalar tayyorlab berib beradi. Ekranda telefon nomeri bor, звонок qila berasizlar. Usta akalarimizning mashina, мінекей, мына телефон номері, мінекей, shu звонок qila berasizlar.